Man точно bilaman, siz ham menga o'xshab shunaqangi universal magazin axtarib yurgan. Bu yerda hamma qiz axtarib yurgan shunaqangi pink набор larni ham topishingiz mumkin. Uyingizga kerak bo'lgan hamma средство larni, порошок larni, originallarini topsangiz bo'ladi. Undan tashqari, yuzingiz uchun har xil turdagi корейский уход larni Ideal Marketdan topsangiz bo'ladi. Ideal Marketda bundan tashqari har xil turdagi shirinliklarni, qaytaraman, noodatiy shirinliklarni va siz axtarib yurganlarni ham qo'rqmasdan kelib, axtarmasdan topsangiz bo'ladi. Siz ham shunaqangi необычный shirinliklarni точно axtarib yuruvdingiz va men sizga topdim. Корейский ramyonlarni xush ko'radiganlar, ekranga yaqinroq keling. Bizda shunaqangi ramyonlarni har xil turdagisi bor. Bunaqa assortimentni Farg'ona bo'ylab topa olmaysiz. Faqat Ideal Marketda. Assortiment shunaqa kattaki, bitta videoni ichiga umuman sig'dira olmadim, to'g'risi. Har xil turdagi original choylarni ham assortimenti просто. Manzil esa Kirgili дворец ni yonginasida joylashgan. Bemalol kirasizlar. Sizlarni Ideal Marketda kutib qolamiz.